Qur'oni Karim shafoati. Shayx Alijon Qori Fayzulloh Mahdum o'g'li. 1-hadis. Qur'oni Karimni o'rganib, boshqalarga o'rgatishning fazilati. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan. O'zining aziz kitobi. Qur'oni Karimda va Qur'onni tartil bilan tilovat qil. Muzammil surasi 4-oyat. Deya marhamat qilgan olamlar Robbi Alloh taologa hamd bo'lsin. O'zining hadisi sharifida sizlarning eng yaxshingiz Qur'oni Karimni o'rganib, uni o'rgatganlaringizdir deb marhamat qilgan Sayyidimiz, Habibimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomlar bo'lsin. Hurmatli tajvid muxlislari, qorilar, hofizlar, mujavvidlar, muhaqqiqlar, tilovat qiluvchilar. Aslida kamina bu ilmning haqiqiy egasi bo'lmasa-da, yurtimizda tajvid ilmining yetarli darajada emasligi, har bir Qur'on o'quvchilari tajvid asosida o'qishi va kengroq ma'lumotga ega bo'lishi majburiyati sababli Misrdagi ko'p yillik tajribamiz va ustozlarimizdan eshitgan ba'zi o'g'itlarga tayangan holda tajvidga aloqador mavzularni ochib berishga harakat qilamiz inshaalloh. Hadis ma'nosi. Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu aytdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday marhamat qildilar. Sizlarning eng yaxshingiz Qur'oni Karimni o'rganib, uni o'rgatganlaringizdir. Imom Buxoriy rahimahulloh rivoyati. Sharh. Bu hadisni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan Hazrati Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu rivoyat qilgan. Mazkur hadisni Usmon radhiyallohu anhu dan ko'plab sahobalar va tobiinlar rivoyat qilganlar. Xususan Abu Abdurrahman Sulami rahimahullohning Usmon radhiyallohu anhu dan qilgan rivoyati mashhur bo'lib, bu rivoyat sahihayn, ya'ni Sahihul Buxoriy hamda Sahihul Muslim sahiblari tomonidan sahih hadis sifatida qayd etilgan. Hadisdagi eng yaxshingiz iborasini olimlar eng afzalingiz deb sharhlaganlar. Boshqa bir rivoyatda mazkur hadisda odamlarga o'rgatganlaringiz degan ibora qo'shimcha qilingan. Shuningdek, yana bir rivoyatda eng yaxshilaringiz xoyrokum deya ko'plik shaklida zikr etilgan. Yuqorida ta'kidlanganidek, bu hadis roviylaridan biri Abu Abdurrahmon Sulami rahimahulloh bo'lib, u kishi Qur'oni Karimni 5 ta sahobadan ta'lim olgan. Ular eng katta qori sahobalar Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu, Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu, Ali radhiyallohu anhu, Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu va Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhulardir. Usmon radhiyallohu anhu mushafdan nusxa ko'chirib, o'sha vaqtdagi eng katta islom diyorlariga yuborganida Abu Abdurrahmon Sulami rahimahullohni Kufa shahriga jo'natgan. Abu Abdurrahmon Sulami rahimahulloh Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu davrida dars berishni boshlab, Hajjojning davrigacha bu ishda bardavom bo'lgan. U kishi rahimahulloh bu qadar uzoq vaqt dars berishga nima sabab bo'lganini shunday izohlaydi. Sizlarning eng yaxshingiz Qur'oni Karimni o'rganib, uni o'rgatganlaringizdir degan hadis meni shu ishga undadi. Boshqa bir rivoyatda Abu Abdurrahmon Sulami rahimahulloh 40 yildan beri shu yerda dars berib o'tiraman deydilar. Alloh taolo u zotlarning qalbiga Qur'oni Karim muhabbatini joylab qo'ygan edi. Alloh taologa hamd bo'lsinki, ko'pchiligimiz, katta yu kichigimiz ana shunday ulug' baxtga muyassar bo'lganmiz. Shuning uchun ham Alloh taolo Qur'oni Karim hifzidagi harakatlarimizga baraka bergan. Endi mazkur hadis haqida bir oz fikr yuritsak. Guvohi bo'lganimizdek, yaxshilik
ya'ni bizlarga keladigan yaxshilik Qur'oni Karim bilan bog'lanmoqda. Zero Qur'oni Karim Alloh taoloning kalomi. Qur'oni Karim Alloh taoloning so'zi. Alloh taoloning kalomi bilan boshqa kalomlarning farqi Alloh taolo bilan boshqa mahluqotlar orasidagi farqqa o'xshaydi. Mahluq, ya'ni yaratilgan xoliqqa, ya'ni yaratuvchiga tenglasha olmaydi. Shuning uchun eng yaxshi va eng ulug' kalomni o'rgangan va o'rgatgan inson hadisda aytilganidek insonlarning eng yaxshisi bo'lishga loyiqdir. Shu o'rinda savol tug'ilishi mumkin. Inson Qur'oni Karimni o'qishni o'rganib, uni o'qitishni o'rgatish bilangina yuqoridagi mukofotga sazovor bo'ladimi? Olimlar bu mavzuga chuqurroq kirib, faqat Qur'oni Karimni o'qishni o'rganib, uni boshqalarga o'rgatish nazarda tutilmagan. Balki Qur'oni Karim ilmlariga oid boshqa ilmlarni ham o'zlashtirish va ularga amal qilish kerak deb ta'kidlaganlar. Ammo hadisning zohiriy ma'nosiga e'tibor bersak, xususan biz arab bo'lmagan xalqlarni quvontiradigan narsa shuki, Qur'oni Karimni to'liq tushunmasak-da, uni o'qishni o'rgansak va boshqalarga ham o'rgatsak, Alloh taolo bizga ham yaxshilik ato qiladi. Biz ham ummatning eng xayrlisi degan maqomga ega bo'lamiz inshaalloh. Demak, hadisdagi eng yaxshingiz degan iboraning ma'nosi shuki, eng ulug' va eng afzal kalomni o'rgangan va o'rgatgan inson shubhasiz insonlarning eng yaxshisi, eng xayrlisi bo'ladi. Imom Jazariy rahimahulloh bu haqda go'zal bir bayt bitgan. Ma'nosi: ammo ba'd, basmala, hamdu sano va salovatdan so'ng maqsadga o'tadigan bo'lsak, inson faqat yodlagan va bilgan narsasi bilangina sharafli bo'lur. She'r yodlagan va she'riyatdan xabardor bo'lganlarga shoir deyiladi. Kim qaysi sohani yaxshi o'zlashtirgan bo'lsa, o'sha soha mutaxassisi sifatida e'tirof etiladi. Shu jumladan Alloh taoloning kalomini yodlagan va o'rgatgan inson qori deb ehtirom qilinadi. Imom Jazariy rahimahulloh shularni nazarda tutgan holda yuqoridagi baytni yozgan. Dar haqiqat, inson o'zi yodlagan va o'rgangan narsasi sababli izzat, ikrom va hurmat e'tibor qozonadi. Shuning uchun ham Qur'oni Karimni o'rgangan va o'rgatgan mu'min banda butun insoniyatning, shu jumladan mu'minlarning ham eng xayrlisi, eng afzali va eng yaxshisi degan martabaga sazovor bo'ldi. Mazkur hadisga ulamolar juda ko'p sharhlar yozgan bo'lib, agar ularga to'xtaladigan bo'lsak, bir nechta risolalar bilan ham hammasini qamrab ololmaymiz. Maqsadimiz Qur'oni Karimga aloqador bo'lgan ba'zi hadislarni qisqacha sharhlash bo'lgani uchun ham hadislarga batafsil to'xtalib o'tmaymiz. Zero niyatimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning so'zlaridan ozroq bo'lsa-da ozuqa olish va shu orqali Qur'oni Karimni o'rganish va uni o'rgatishda rag'batimizni oshirish. Shuning uchun mavzuga oid hadislarning kerakli jihatlariga e'tibor qaratamiz. Chunki bu kitobimiz hadis ilmiga bag'ishlanmagan. Hadislarda, xususan Qur'oni Karimga oid hadislarda nozik sir asrorlar yashiringan. Biz bu sirlarni hayotini Qur'oni Karimga bag'ishlagan ustozlarimiz, mashoyixlarimizdan eshitganmiz. Har bir hadisda nur bor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning har bir so'zida sir asrorlar mavjud. Jumladan, yuqoridagi hadisda ko'plab sir sinoatlar yashiringan. Quyida mazkur hadisning sirlaridan biri haqida to'xtalib o'tmoqchiman. E'tibor bergan bo'lsangiz, mazkur hadisda eng yaxshingiz degan ibora ishlatildi. Bu ibora arab tilida
xayr so'zi bilan ifodalanadi. Ya'ni Alloh taolo Qur'oni Karimni o'rganib, boshqalarga o'rgatuvchi insonlarga shu dunyoning o'zida yoq rahmat, baraka va ne'matlarini yog'dirib qo'yadi. Alhamdulillah, biz mu'minmiz. Kitobimiz shunday ulug' kitobki, ushbu kitobda shak shubha yo'q. U taqvodorlar uchun hidoyatdir. Ular g'aybga iymon keltiradigan. Baqara surasi 2-3 oyatlar. Oyatda aytilganidek, biz g'aybga iymon keltiradigan mu'minlarmiz. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam olib kelgan xabarlarga xuddi ularni ko'rib turgandek ishonib amal qilamiz. G'ayb bu hissiy a'zolar bilan idrok etib bo'lmaydigan narsa. Ta'bir joiz bo'lsa, devorning ortidagi narsa. G'ayb ko'zimizdan to'silgan narsalar, jumladan Qur'oni Karimga xizmat qilgan qorilarga beriladigan jannat ne'matlari ham g'aybiy narsalardir. Qorilarning xayri shundaki, ular uchun jannatda tayyorlab, muhayyo qilib qo'yilgan g'aybiy ne'matlardan bir tomchisi yoki zarrasi bo'lsa ham, bu dunyoga olib kelinadi va qorilarga beriladi. Jannatdan kelgan bu ulug' ne'matning tomchisi yoki zarrasi dunyoda o'xshashi yo'q narsadir. Shuning uchun ham mazkur ne'mat zarra qadar bo'lsa-da, dunyo va undagi narsalardan afzal turadi. Bu borada ko'plab hayotiy misollar keltirish mumkin. Quyida ularning ba'zilari bilan tanishib chiqamiz.